Assalomu alaykum. Men Buxoro viloyati Jondor tumani 39-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-A sinf o'quvchisi Salohiddinova Shahzoda bo'laman. Ayni damda sizlarga Kimyogar asari haqida so'zlab bermoqchiman. Paolo Kaelyo-Alning Kimyogar asari 1988 yilda yaratilgan bo'lib, u dunyo miqyosida bestseller romanlardan biridir. Bu kitob dunyoni bilish, o'z taqdiri yo'lidan borishga undaydi. Bu kitobda ibratli gaplar ham mavjud. Masalan, sen istasang dunyo qalbida ham yaraladi, yoki bo'lmasa boshlovchilarga omad yor bo'ladi, belgilarga ergash degan gaplar ham mavjud. Bu Salim podshosi Al-Malik Sidiqning gaplari edi. Bu kitobni sizlarga ham o'qishga tavsiya qilaman.